Soat 23. Bekat keng ko'cha. Ulovlar tizilgan tashvishday uzun va yangrar kimningdir sho'xchan ovozi. Bu yomg'ir shaharni charchatgan huzun. Bu odam huzunga talpingan osiy. Bu huzun senga ham begona emas. Zotan kunlaringda yo'qolgan tartib, yuraging tepadi orziqib hassos. O'ylaysan qanaqa chizgan bo'lardi bu g'amgin shaharni janob Picasso. Odamlar hovliqib ishidan qaytar. Ro'zg'or to'rvasida olma, anor, qurt. Kechikkan oylikdek huzur baxsh havo, chiroqlar yorqinlik qo'shig'in aytar. Qaytasan qismatdan bo'lib norizo, bir to'rva tashvishni ko'tarib sen ham. Yurak orzusiga bo'lmadi noyib, biroz injiq keldi axir bu fasl. Ichingda yashaydi bir ibtidoiy ko'chada 21-asr. Tan olging kelmaydi, aytmaysan dangal. Nafs malaklari ko'ngilni olgan, bu oydin kechalar haqoratlangan. Bunda zo'rlanmagan bitta oy qolgan. Ko'zlar kosasiga uyqu quyarmish, mudroqlar o'lkasi salom mangulik. Odamlar chekinar uzlatga har kech, sen ham chekinasan faqat lirik. So'ng uyga kirasan, parchalanar dod, xavotir qo'lini labga bosar jim. Kechasi buguni ertasidan shod, ko'zlaringga boqar boshqa bir mahkum.